Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugun Google akkauntimizda parolni almashtirishni o'rganamiz. Buning uchun biz xohlagan brauzerimizdan foydalanishimiz mumkin. Agarda siz telefondan foydalanayotgan bo'lsangiz, men Google Chrome brauzerini tavsiya qilardim, chunki unda bir marta, ya'ni bir marotaba sign in qilingandan keyin, ya'ni kirilgandan keyin boshqa sign in qilish hojati bo'lmaydi. Qanaqa qurilmadan foydalanishingizdan qat'iy nazar, brauzerga kirasiz va qidiruv bo'limiga My Account deb yozasiz. Qidiruv natijasida chiqqan My Account Google.com saytiga kirasiz. Bu sayt orqali agarda siz sign in qilgan bo'lsangiz, avtomatik tarzda bu bo'limga o'tasiz. Agarda sign in qilinmagan bo'lsa, sizdan email manzilingizni so'raydi, so'ngra parolni so'raydi. Shu orqali bu bo'limga o'tib olishingiz mumkin bo'ladi. Endi biz parolni almashtirish uchun Personal Info bo'limiga o'tamiz. Ha, boshida aytib o'tish yodimdan ko'tarilibdi. Albatta, men bu bo'limga kirish uchun linkni videoni descriptionida qoldiraman. Siz bemalol qiynalmasdan o'sha link orqali kirishingiz mumkin bo'ladi. Endi Personal Info bo'limiga o'tiladi va password degan joydan parolni almashtirishingiz mumkin. Bu yerda, ya'ni hozirgi vaqtda ishlatayotgan parolingiz kiritiladi. Hozirgi vaqtda ishlatilayotgan parolimiz. Eski parol kiritiladi, ya'ni hozirgi vaqtda ishlayotgan parol kiritiladi. Next bosiladi. So'ngra yangi parol kiritish imkoniyatingiz bo'ladi. Yangi parolga xohlagan parolingizni kiritishingiz mumkin, faqat qoidasi bor, 8 tadan kam bo'lmagan belgi va harf raqam aralashgan bo'lishligi shart. Endi yangi parolga nima deb kiritsak bo'ladi? Yangi parolga gm.gl. Misol uchun raqamga nima kiritsak ekan? Xo'sh. Raqamga 2000 deb kirita qolaylik. Va bu yerdan ko'rishimiz mumkin bo'ladi parolni. gm.gl bunisini ham ko'rishimiz bo'ladi, mumkin bo'ladi. .2000. Agarda kiritgan parolingiz zaif bo'lsa, u qabul qilmaydi. Agarda kiritgan parolingiz oldin kiritgan bo'lsangiz ham, muddat vaqti 1 oydan o'tmagan bo'lsa, uni ham qabul qilmaydi. Shuning uchun yangi parol kiritayotganda ehtiyot bo'lib, yaxshi, kuchli va yodingizda qoladigan parolni kiritishni maslahat beraman. Change password bosiladi. Albatta, bizning parolimiz kuchli ekan, shuning uchun o'zgardi, qabul qildi. Albatta, ishimizni muvaffaqiyatli yakunladik degan umiddaman. Agarda qo'shimcha savol va takliflaringiz bo'lsa, komentariyada qoldiring. Hozircha xayr, salomat bo'ling.